Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men dermatologiya kosmetologiya kafedrasida o'qituvchi Islom Hikmatiyman. Bugungi ma'ruzamiz mavzusi dermatozlarning umumiy klinik belgilari va patomorfologiyasi. Birlamchi, ikkilamchi morfologik toshmalar. Rejamiz quyidagilardan iborat. Ma'ruzamizni boshlaymiz. Teri o'zining ostida joylashgan barcha a'zolar va to'qimalarni qoplab turadi va odam tanasida sodir bo'layotgan barcha jarayonlarda qatnashadi. Teri sathi katta odamlarda 1,5-2 metr kvadratni, og'irligi gavda og'irligini 16-18%, teri osti yog' qavati esa 5% tashkil etadi. Burun, ko'z, lab, uretrani labi erkaklarda, katta va kichik yoki lablar ayollarda va anus atrofida teri to'g'ridan-to'g'ri shimliq pardalarga o'tadi. Teri rangini o'zi xira tusda bo'lib, tomirlarning joylashishi, torayib kengayib turishi, terining qalinligi, qon tomirlarning qon bilan to'lib yoki bo'shab turishi, qizil qon tarkibi, jigar, o't, yurak, buyrak, me'da osti bezi faoliyatining o'zgarishi yoki o'zgarmasligi hamda melanin pigmentining oz yoki ko'pligiga qarab uning rangi va tusi o'zgaradi. Teri yuzasi odatda lupa yordamida qaraganda tekis emas. Unda son-sanoqsiz egachalar, burmalar va chuqurchizlar mavjud va ular bir-biri bilan kesishgan holda uchburchaklar, rombiklar shaklini hosil qiladi. Bu shakllar ayniqsa panjaning kaft va tovon yuzalarida yaqqol ko'rinadi. Bu shakllar har bir shaxsga o'ziga xos naqshni hosil qiladi. Shaxsni aniqlashda, ya'ni daktiloskopiyada odatda shu naqshlarni izidan foydalanadi. Terining ko'p qismi tut bilan qoplangan. Lab, tovon, kaftoning ichki qismi, olat boshchasi, qin dahlizi, katta va kichik uyati lablarning ichki sohalarida tut bo'lmaydi. Terida juda ko'p ter va yog' bezlari joylashgan. Bu bezlar sekretor, ekskretor vazifasini bajaradi. Qo'l va oyoq barmoqlarining uchlarida esa tirnoq plastikalari joylashgan. Teriga morfofunksional yagona holatda bo'lgan va shartli ravishda 3 qavatdan iborat. Ya'ni bular epidermis, teri osti, teri po'stlog'i, derma asosiy teri, gipoderma teri osti yog' qavatini tashkil etadi. Epidermis terining ko'p qavatli ustki qismi bo'lib, 5 qavat hujayralardan tashkil topgan bo'ladi. Hujayralar bir-biri bilan shakli, soni hamda funksional holati bilan farq qiladi. Epidermisning asosini bazal qavat yoki asosiy qavat stratum bazalni tashkil etadi. Undan so'ng tikanaksimon qavat stratum spinosi, undan keyin donodor qavat stratum granulosi, undan keyin yaltiroq shaffof qavat stratum lucidi va muguz qavat stratum corneum qavatlarining tafovut qilinadi. Endi bu yerda mikroskopda ko'rib turibsizlar qavatlarni ko'rsatib bergan. Epidermis o'zi teri qoplamaning tashqi qavati hisoblanib, ko'p qavatli muguzlanuvchi, ya'ni shoxlanuvchi epiteliylardan tashkil topgan va dermadan bazal membrana orqali chegaralanib turadi. Bazal membrana ildisimon o'simtalardan tashkil topgan bo'lib, epidermis va hamda derma qavatini mahkam bog'lab turadi. Epidermisning qalinligi teri qoplamasining har xil joylarida turlicha bo'ladi. Ya'ni kaft yoki tovonda epidermis qalin, qovoqda yuzda jinsilar desa yupqa bo'ladi. Epidermis yuqorida aytganimizdek 5 qavatdan tashkil topgan bo'lib, o'sha qavatma-qavat ko'rib chiqamiz. Birinchisi bazal qavat. Pastdan derma bilan nozik agrafil tolalarga boy bazal membrana orqali chegaralanib turadi va ovalsimon yadroli bir qavatdan bo'ychan, yirik, silindrsimon hujayralarni tashkil etadi. Epidermis hujayralari asosan bazal qavatda bevosita bo'linish yo'li bilan keladi. Natijada bitta hujayrada ikkita yangi hujayra paydo bo'ladi. Keyinchalik yangi paydo bo'lgan hujayralar muguz qavat tomon silishib borib, yuqorida joylashgan qavatlardan biokimyoviy jarayonlar uchrab, eski hujayralar o'rnini egallab yangilanib boradi. Shu tufayli epidermisdagi hujayralar har bir qavatdan muguzlanish jarayonlariga duchor bo'lib, muguz qavatining yuzasida o'z faoliyatini tugatadi va fiziologik ravishda organizmni tark etadi.
Bazal qavatning hujayralari yonida oq o'simtasimon epidermatislari, ya'ni Langergas hujayralari bo'lib, bular boshlang'ich immun himoya vazifasini ega. Bundan tashqari asab tollasi tarmoqlari member hujayralarga joylashgan bo'lib, ular taktil sezgini qabul. Bazal qavatda yana melanin sintez qiluvchi hujayralar, ya'ni melanositlar mavjud bo'lib, melanositlar melanin ishlab chiqaradi va quyoshdan kelayotgan ultrabinafshat nurlarni o'ziga eltib, terini himoya vazifasiga ega. Keyingi qavatimiz tkanaksimon qavat. Bu qavat bazal qavat ustida joylashib, pastki qismi 3-5 qavat ko'psimon va yadrosi romsimon hujayralarni tashkil etadi. Hujayralarning yadrosi katta yumaloq quloqsimon, xromatinga kam va och bo'ladi. Tkanaksimon qavat hujayralarining mitoz jarayoni kuzatilishi mumkin. Ya'ni bu qavatlar mitoz, ya'ni ikkiga bo'linish jarayoni kuzatiladi. Bundan keyin donador qavat 1-2 qator romsimon shakliga ega bo'lgan polimorf yadroli hujayralarni tashkil etadi. Bu qavat hujayralar dementasiyaga uchraydi. Elingan qavatga yaqinlashgan sari hujayralar gassiyan rom shakliga ega bo'ladi. Donador qavati hujayralarning pastki ayrim hujayralarida mitoz jarayoni kuzatiladi. Shuning uchun biz bazal qavat, tkanaksimon qavat va donador qavatlarni o'suvchi qavat yoki mantiqiy qavat ham deb aytamiz. 4-chi qavat yaltiroq qavat. Bu qavat donador qavat ustida joylashgan bo'lib, 1-3 qator yassiya, cho'zimchoq, romsimon hujayralar tashkil etadi. Yaltiroq qavatning hujayralarida yadro bo'lmaydi. Protoplazmasi suvsiz. Ular o'z strukturasiga ega emas. Ammo hujayralar protoplazmasida oqsil moddalar yaratiladi. Oqsil moddalar mikroskopdagi yaltiroq yog' va yelimsimon moddalar hisoblanadi. Shuning uchun bu modda energium deb nomlanadi. Epidermis qavatimizning eng ustki qavati bu muguz qavat bo'lib, bu qavat epidermisning eng yuqori qavati hisoblanadi. 3-4 qavat yadrosiz bir-biri bilan zid joylashgan, ya'ni yaltiroq qavatga yaqin qismi zid joylashgan bo'lib, muguz qavatining tarkibida keratin moddasi bor. Ular fibrillardan tashkil topgan bo'lib, muguz qavatining pastki qismida joylashgan hujayralar ushlab turadi. Muguz qavatining yuza qismida esa muguz qavat plastinkalar unchalik zid joylashmaydi. Asta-sekin ko'zga ko'rinmay ko'chib tushadi. Ya'ni fiziologik holatda ko'chib tushib turadi. Muguz qavatining qalinligi terining turli sohalarida har xil bo'ladi. Kaf va tovonda fiziologik hipertrofik qonligi. Yuz, qovoq, qolat boshqa sohalargacha ip quriladi. Epidermisda qon tomiri bo'lmaydi. Oziqlanish limfa va qon plazmasi orqali amalga oshadi. To'g'risimon qavatda joylashgan qon va limfa tomirdan diffuz yo'li bilan bazal qavat limfa va qon plazmasini so'rib oladi. Flyuidlar hujayra orasidagi yog'lar orqali hujayralararo aylanmalarga tushib, tinmay harakat qilib aylanib yuradi. Shu jarayon tufayli epidermisda moddalar almashinuvi sodir bo'ladi. Epidermis bilan derma orasidagi chegara notekis to'lqinsimon chiziqqa o'xshagan bo'ladi va tomir tortmalari orqali dermaga chuqur kirib boradi. Ular orasida terining biriktirish to'qimasi, derma xartumlari bo'lib, ular so'rg'ishlar deydi. Endi teri qavatdan ikkinchi qavat asl teri. Asl teri asosan pishiq biriktirish to'qimalaridan, ya'ni kollagen asitlardan, kam miqdorda amorfor va asosiy moddalardan, qon, limfa tomirlar, asab tollari, muskullardan tashkil etiladi. Bu qavat terining asl qismi bo'lib, bazal qavat ostida yumshoq, chegaralanmagan biriktirish to'qimadan tuzilgan. Dermada bir-biri bilan aniq ajralmagan ikki qavat tafovut qiladi. Ulardan birinchisi so'rg'ishsimon, stratum papillar. So'rg'ishsimon qavat epidermis ostida joylashgan bo'lib, siyrak to'g'ri shakllanmagan biriktirish to'qimadan tashkil etiladi. Shu biriktirish to'qima epidermisda botib turib, so'rg'ishlar hosil qiladi. So'rg'ishlar shakli va kattaligi terining turli xil joylarida farq qiladi. So'rg'ishning uzunligi qo'l va oyoq kaftlarida, ayollarning sut so'rg'ishlari sohasida ular ancha o'sadi. Ya'ni 300 mikron bo'lsa, peshona terisi juda qisqa, ya'ni 25-30 mikron. Endi so'rg'ishsimon qavat tagida to'rsimon qavat joylashgan. Bu qavat zich biriktirish to'qimadan tuzilgan bo'lib, unda yog' yo'g'onligi va yo'nalishi bo'yicha kollagen tolalari xilma-xil tur hosil qiladi. Bu qavat qayishqoqlik va qattiqlik belgilari bilan bir qatorda uni mayin qiladigan qayishqoq holatda qoladi.
Qayishqoq tollar bir-biriga chirmashib, kallegan tollar bilan bir xil yo'nalish olib, to'r hosil qiladi. Terining asl qavatida soch ildizlari, yog' bezlari, mimika muskillari, qon tomirlari, asab tomirlari va asab oqilari, teri osti yog' qatlami bilan chegaralandosh qismida esa tergillar gelishgan. Endi terining 3-qavati gipoderma. Bu qatlam yog' hujayralar to'la katashlardan iborat bo'lib, ular yog' hujayralar tutamini o'rab turuvchi tolalarni ko'plab qon tomirlari, asab tomirlari va asab oqillari gelishgan. Teri osti yog' qatlami badanning turli qismlarida har xil qalinlikda bo'lib, ayniqsa qorin sohalarida qalin bo'ladi. Bosh terisi va iyagida 2-10 mm tashkil etadi. Ko'z qovoqlari terisida va tirnoq plastinkalardagi esa yog' qavat umum bo'lmaydi. Teri osti yog' qatlami odamning tanasini har xil mexanik ta'sirlardan saqlaydi. U organizm uchun yog'larni zaxirasi hisoblanadi. Haroratni muddatli ishlab turadi. Endi bu yerda teri otiqlari, soch, tirnoq, yog' bezlari teri. Endi terining fiziologiyasiga kelsak, himoya funksiyasini bajaradigan, ya'ni terining himoya xususiyatlari turli mexanik ta'sirlar, nur, mikroorganizmlar ta'siridan terini va butun organizmni himoya qiladi. Nafas olish, chiqarish va egzorsiz funksiyasi. Terining rezaktion xususiyati yog' va soch follikullar funksiyasi faolligiga, suv yog' mantiyasi holatiga, muguz qavatining pishiqligiga. Terma regulyatsiya funksiyasi tanani haroratini doimiyligini ta'minlash, adaptatsion mexanizmlarni turli tuman. Terining sekretory funksiyasi. Bu funksiya granulyatsiyalarning sekretory faoliyati, immunoregulyator hujayralari hamda teri yog' bezlari faoliyati hisobiga amalga oshadi. Terining sekretory funksiyasi sekret funksiyasi bilan birga turadi. Almashish funksiyasi. Terining depolash xususiyati moddalar almashinuvida katta ahamiyatga ega. Retseptor funksiyasi. Teri nafaqat organizmda turli ta'sirotlardan himoya, balki multifarqli analizator bo'lib, katta retseptor maydoni ham hisoblanadi. Bunda himoya funksiyasi haqida gapirib o'tamiz. Qisqacha himoya funksiyasi muguz qavatining zichligi, guruchsizlik hollari elastikligi, gipodermaning qalin bo'lishi, organizmning turli tashqi mexanik ta'sirotlardan, shuningdek uncha kuchli bo'lmagan ishqor va kislotalar ta'siridan saqlanadi. Bu qavat elektr tokining yomonligi. Muguz qavati hujayralar ichki yomonligi va shuning hisobiga organizmning chuqur qatlamlarini to'p qolishini aslaydi. Teri yuzasida teri bezlari, qanday ajralib chiqqan sekretlari, muhim bakteriyasid vasitlarni bo'lib, organizmga mikroblar kirishiga to'sqinlik qiladi. Langergan hujayralar organizmning immunologik tizimlaridan biri bo'lib, u faoliyati bo'yicha immun tizim bo'lgan timusga o'xshaydi. Minerallar ishlab chiqargan melanin pigmenti ultraviolet nurlarni o'ziga yutib, uni zararli ta'sirlardan endi sevish, terini asab tolalari, tashqi ta'sirotlarning barchasini o'rganib, hamma impulslar markaziy asab tizimiga yetadi. Bu yerda ular qayta ko'rilib, issiq, sovuq, bosim, og'riq, taklik kabi har xil sezgi hissiyotlarni keltirib chiqaradi. Issiqlikni ajratish, tashqi muhit harorat doim o'zgarib turishiga qaramay, odam gavda haroratini turg'un saqlaydi. Endi bizga kasalliklarimizni tashxis qo'yishda teridagi toshmalarga qarab kasalliklarni ajratamiz. Teridagi chiqadigan toshmalarni biz morfologik elementlar deymiz. Morfologik elementlar o'z navbatida ikkiga bo'linadi. Birlamchi morfologik elementlar va ikkilamchi morfologik elementlar. Birlamchi morfologik elementlar bular sog'lom terida bo'ladi. Elementlarning birlamchi morfologik elementlar. Ikkilamchi morfologik elementlar esa sog'lom birlamchi morfologik elementlarning rivojlanish jarayoniga kelib chiqadigan asoratli ikkilamchi elementlar deyiladi. Agar mana bu yerda birlamchi morfologik elementlar ko'ramiz, birlamchi morfologik elementlar ham o'z navbatida ikki guruhga bo'linadi. Proliferativ birlamchi morfologik elementlar, oksidativ birlamchi morfologik elementlar. Proliferativga dog', uzuncha, uzun, bo'mboq shaklga bo'lsa, oksidativga fraktsion, yengilcha, qavat. Agar mana shu 8 ta elementlar bitta bemorda, bitta kasallikda bir donasi uchrasa, biz buni monomorf toshma desak.
Agar mana shu 58 kilometr 2,5 ko'chaga olib ko'chirsa, polimorf toshmali kasallik. Endi bularda bir to'liq ko'rib chiqamiz. Faqat terining rangining o'zgarishi bilan tavsiflanadigan birlamchi proliferativ o'limlar bor. Kelib chiqishi sabablariga qarab qon tomirining pigmenti, kemikalari va yallig'lanmagan dorilar ishlaydi. Mana bu yerda rasmga e'tibor berib qarasalar, rasmda faqatgina terining rangi o'zgarib turadi. Bu yerda ko'tarilish ham yo'q, pasayish ham yo'q. Dog'larning so'zi qon tomiriga bog'liq bo'lgan dog'lar va bog'liq bo'lmagan dog'lar bor. Qon tomiriga bog'liq bo'lgan dog'lar ham ikki turga bo'linadi. Yallig'lanishi va yallig'lanishi. Yallig'lanishlar raziol 1 santimetrgacha bo'lishi. Eritma 1 santimetr yo 10 santimetrgacha bo'lishi. Eritma esa 10 santimetrdan katta bo'lib, butun tanani ham qoplab olishi. Yallig'lanishsiz ularga birinchisi uyalish emas, ikkinchisi kelangi ehtiyoj. Gemmarak dog'lar qon tomiri o'tkazuvchanning ortishi yoki tomirlar jarohati oqibatida paydo bo'lishi. Ularga PPG, purpura, idets, gematoma. Endi pigmentli dog'lar. Giperpigmentatsiyalangan va depigmentatsiya. Giperpigmentatsiyalangan teri rangidan rangi ko'proq bo'lib ko'rinadi. Bular tug'ma va orttiriladi. Tug'maga nevruz, ya'ni pollar kirishi mumkin. Orttirilgan sepkillar va quyoshga qoplanish. Depigmentatsiyalangan tug'masi albinizm bo'ladi. Orttirilgan intilikli, ya'ni aholida pestitsid kasallik istaydi. İkinci birlamchi mahsulotlarimiz tuguncha. Latin tilida papul deyiladi. Kiri shartlar ko'tarilib turadigan bo'shliqsiz birlamchi proliferativ deyiladi. Bu rasmga e'tibor berib qoladilar. Bu yuqoridagi chizik bilan ikkinchi chizig'ning oraligi ko'payadi. Ikkinchi chizig'ning va uchinchi chizig'ning oraligi esa derma. Bundan pasti giperdermis. Tugunchaga e'tibor berib qolsangiz asosan epidermis deyiladi. Nega bu tugunchaga qaraymiz? Joylashgan joyiga ko'ra epidermal, ya'ni epidermisda o'yinda jarayon etadi. Unda yassi so'zlarda yuqumli maniskasi kasalliklari bo'ladi. Ikkinchisi epidermal. Bu jarayon, asosiy jarayon patologiya epidermisga kechadi va beridan dermada shimon yallig'lanish bo'ladi. Bu sargan, ezema, miyada kasalliklarning kechadi. Dermal esa jarayon patologik jarayon dermada kechadi, ikkilamchi zaxirga. Endi tugunchaning shakliga ko'ra, o'lchamiga ko'ra 4 guruhga bo'linadi. Tugunchalarning kattalashib ketishiga qarab shakli o'zgarib ketaveradi, nomi o'zgaradi. Milliard tugunchamiz 1-2 mm bo'yicha milliard. 3-5 mm gacha yetsa milliard. 5-8 mm gacha bo'lganlarning esa milliard. Agar tugunchalar periferiyaga qarab o'sib bir-biri bilan qo'shilishib, kattalashib ketishini plakchalar. Natijasi, ya'ni o'sha tuguncha to'lganligi nima bo'ladi? Natijasi agar dermal tuguncha, uyda dermal tuguncha bor. Dermal tugunchamiz yorilmasdan to'g'rilib ketsa, chandiqsiz atrofiya. Agar yorilib yara paydo bo'lsa, chandiqli atrofiya. Epidermal va dermal tugunchalarimiz to'g'rilgan giper yoki giperpigmentatsiya bor. Endi go'mboqcha. Go'mboqcha latin tilida tuberkulin deyiladi. Teri saklidan ko'tarilib turuvchi bo'shliqsiz birlamchi proliferativ o'lim. Bu yerda go'mboqchada jarayon dermada kechadi. Bu rasmda ko'rib turibdilar. Endi joylashma joyiga qarang. Dermaning so'rishsimon yoki to'rsimon qavatli teri sathidan biroz ko'tarilib chiqadi. Jarayon to'rsimon deyiladi. O'sha yerda patologik jarayon bo'lib teri sathi ko'tarilib chiqadi. Natijasi yara hosil bo'lish, chandiqlanishi, to'g'rilib ketishi atrofida qoladi. Agar yara go'mboqcha usti ochilib yara paydo bo'lsa, bitgandan keyin chandiqlanish mumkin. Agar ochilmasdan so'rilib ketsa, atrofida qolmaydi. Undan keyingisi tugul.
Latin tilida nodus deb aytiladi. Do'lmoqchadan kattaroq, teri sathdan ko'tarilib turuvchi bo'shliqsi birlamchi proliferativ emiz. Bu yerda turi agar rasmga qarayotgan bo'lsalaring, rasmda ko'rinib turibdi. Bu yerda tegim gipodermik chekib joylashgan joyi deyapti. Teri osti yog' qavat. Undan so'ng teri sathidan ko'tarilib. Natija yara hosil bo'lish, ya'ni ochilib yara hosil bo'lganligi bitganligi joyida chandiqlanish qoladi. Agar ochilib yara hosil bo'lmasdan so'rilib ketsa, atrofga. Endi birlamchi ichidak sheragi. Birlamchi ichidagi elementlardan birinchisi qavat, ya'ni latin tilida o'tki deydi. Bo'shliqni birlamchi ichidak element. Joylashgan joyi so'rishsimon qavatning chegaralangan natijasida, ya'ni so'rishsimon qavatning chegaralanishi qon tomir yo'llari o'tkazuvchi oshib ketishi natijasi paydo bo'ladi. Natija yunogan ikkilamchi element bo'lmaydi. Ishsiz yo'qoladi. O'ziga xos xususiyatlari o'tga qo'shgandan keyin, yana qavat qo'shgandan keyin kichish, kelishuvga ishsizlik muayyanligi. Keyingi birlamchi elementimiz isidati bo'tfaqcha, ya'ni latin tilida fizika deyiladi. Shaffof tartibga ega bo'lgan oksidati bo'shliqli birlamchi element. Rasmga berib qarasizlar, bu bo'tfaqcha ham faqatgina epidermisga tegishadi. Bu joylashgan joyi. Epidermisni biraz suyuqlik yig'ilishi hisobidan hosil bo'ladi. Shakliga ko'ra bir kamera, ya'ni spondiyoz hisoblanadi. Ekzem kasalliklarga kuzatsa, ko'p kameral balon ya'ni bu uchiqqa kuzatiladi. Natijasi ishsiz yo'qoladi yoki pigmentatsiya qoladi. Ya'ni tuproqcha yog'ilgandan keyin erozija paydo bo'ladi, suvlanish, u qatqaloq paydo qiladi. Undan keyin vaqtinchalik pigmentatsiya yo'qoladi. Fakt latin tilida bu yerda deyiladi. Shaffof tartibga ega bo'lgan ichidagi bo'shliqli birlamchi element. E'tibor berib rasmga qarasalaring, bu faktlar jarayon asosan epidermisga ko'rib ketgan. Joylashgan joy epidermis ichi subepiderma. Epidermis ichida yana subepiderma, epidermis bilan derma oralig'ida birlashgan. Natija ishsiz yo'qoladi yoki vaqtinchalik pigmentatsiya qiladi. Ya'ni bunday fakchaga o'xshab yog'ilgandan keyin joyda namlanish paydo bo'ladi ikkilamchilikni. U qurigandan keyin serosid quriganida qatqaloq paydo bo'ladi. Qatqaloq ish tushgandan keyin joyda vaqtinchalik ikkilamchi bor. Endi yerincha latin tilida pustular deyiladi. Seroz yuringni ichida saqlaydigan birlamchi bo'shliqli mahsulot element. Mana bu yerda ko'rsatlar bu yerda qo'yildi. Endi qarang, joylashgan joyiga ko'ra vizatiya, ya'ni jarayon faqat epidermisda kechadi. Chuqur dermada ham kechadi. Vizatiya va chuqur ko'rsatadi. Shakliga ko'ra sharsimon, pulsimon yassi. Natija vizatisi, ya'ni epidermisda jarayon kechgan vaqtda ishsiz yo'qoladi. Yoki pigmentatsiya vaqtinchalik pigmentatsiya qoladi. Agar dermaga o'tadigan bo'lsa, chuqur bo'lmasda yara hosil bo'lib, chandiq bo'ladi. Uskunalar ham folikulyar, nofolikulyar deyiladi. Ya'ni soch folikulyar sterbilda yog' bezlarining zararlanishi, bular vizatli va chuqur bo'ladi. Misol uchun vizatisiga osteofolikulyar chuquriga tushadi. Nofolikulyar, ya'ni folikulyarlarda soch sterbilda yog' bezlarining zararlanadi. Bular vizatli chuqur bo'ladi. Vizatisiga folikulyar chuquriga tushadi. Bularning hammasi birlamchi morfologiya elementlari hisoblanadi. Endi ikkilamchi morfologiya elementlari. Ikkilamchi morfologiya elementlar pigmentli dog', to'planish, qobiqcha, yoriq, erozija, yara, ekstravyatsiya, chandiqlanish atrofiya, chandiq, pigmentatsiya, vegetatsiya ikkilamchi morfologiya elementlari. Bular asosan ikkilamchi morfologiya elementlari rivojlanishidan kelib chiqadigan asoratli bo'ladi. Bulardan birinchi pigmentli dog'. Teridagi birlamchi morfologiya elementlarning yechimi natijasida paydo bo'ladigan pigment izlanish. Bu yerda ko'rib turibsizlar, rasmda terining pigment izlanishi, rangi deyiladi. Teridan nisbatan depigment bo'ladi. Bular qachon ko'pincha birlamchi morfologiya, ya'ni ko'pinchalardan kelib chiqadi. Farqdan keyin yurinchaning vizat bo'lmasdan kelib chiqadi. Tiqlanish forma terining mug'ish qavatini ajralish.
Bu asosan parakeratoz, patofisiologiyadan parakeratoz natijasi kelib chiqadi. Yetimlarning nefis hujayralar paydo bo'lishi natijasi kelib chiqadi. Deydi hipotensiya bo'lib turadi. Ekstariatsiya terining qishishi natijasida hosil bo'lgan chizikli eroziya. Shakliga ko'ra chiziqli, egatsimon, yumaloq shaklda kuzatiladi. Joylashgan joyiga ko'ra yuzaki, ya'ni epidermis va terining surg'isiman qavatda kuzatilishi mumkin deyapti. Chuquri dermani qiyi qatlamlar uchun ta'minlash mumkin. Eroziya shilimishi. Kiri shilliqlar bilan yaqin lab qizil hoshiyasini yuza va epidermisdan yuzaki defekt hisoblanadi. Shu sababdan ular issiqdir. Eroziyalar ya'ni qaysi birlamchilik, ya'ni fracture, yerimchilar ko'rsatuvlar olish natijasida hosil bo'ladi. Ya'ni kufak yog'ilaridan boyagi ham aytib o'tdik, kufak yog'ilaridan joyida eroziyalar hosil bo'ladi. Rasmga e'tibor berib qarasanglar, jarayon epidermis tekshiradi va qisman chuqurlashib turibdi. Chunki kufak yog'ilaridan ustki qatlam ketyapti, joyiga chuqur bo'lib turibdi. Yara terining chuqur defekti bo'lib, uni dermalar, gipoderma deymiz. Shuning uchun yara doim chandiq hosil qiladi. Yaralar asosan qaysi birlamchilikda bo'ladi? Eslaringdan chiqarganda yaralar hamisha 3 ta birlamchilikda, ya'ni do'mboqcha, tugunga yoki chuqur yeginchalik deyiladi. Chunki do'mboqcha, tugun va chuqur yeginchalar dermali. Dermali o'tgan proseslar yara hosil qilish. Endi ikkilamchilikda yarani yoriq terining quruq elastikligini yo'qolish hisobiga yuzaga keladi. Teri butunligini buzilishi. Yoriqlar to'g'ri chizikli bo'lib, ko'p hollarda terining kengaychanlik sohalarida bo'lmalar, og'iz burchaklarida ishlaydi. Navbatda rasmda ham ko'rsatilgan yoriqlarning hozir misol uchun ya'ni ham shamolda yurganda esa terimiz quruq elastikda yoriqlar paydo bo'ladi. Yoriqlar va yoriqlar paydo bo'ladi. Ularning yoriqlari kestiradi. Qaloq ya'ni qatqaloq. Bular kufak yerimchilar ichida iste'dod turishni yoki eroziya yaralar yuzasidan ziyatni qilishi natijasida kuzatiladi. Shu sababli qaloqlar yoki serum qonuniy yerimli bo'lib, tez safdan ko'tariladi. Boya sizlarga tushuntirib berganimdek, kufakchalardan keyin yoriladi. U yorilgandan keyin ikkilamchilik eroziya paydo bo'ladi, suvlanish paydo bo'ladi. O'sha siroz suyuqlik yoki Jiringi suyuqlik yoki qon suyuqlar qotgandan keyin quruq qotadi. Quruq qotgandan keyin qaloqlar hosil. Chandiq derma, gipodermaning chuqur jarohatlanishi natijasida yaraning bitishi oqibatida hosil bo'lgan ya'ni to'qim. Chandiq asosan qanday tollarda turibdi. Chandiq yuzasidagi teri odatda tekis, yaltiroq bo'lib, teri o'z ko'rinishiga qarab ya soch follikullar bo'ldi. Chandiq boya aytganimdek birlamchi elementlardan do'mboqcha, tugun, chuqur yerimchalardagi yara hosil bo'ladi. Yarani bitkazib chandiq hosil bo'ladi. Kommunikatsiya. Terining quruqlashib, zichlashib, davolanishi bo'lib, epidermis va terining surg'isiman qavatga shu infiltratsiya va akantоз hisobiga keladi. Terining tabiiy ko'rinishi o'zgaradi. Bunda terining turg'un giperlari zich bo'lib, yuzasi ketadi. Kommunikatsiya odatda mayda tugunchalarni, ya'ni birlamchilikdan qo'shilishi, kemikaning yalvaning infiltrat va tishli qichig'idan kechadi. Asosan legionerlar va boshqa fruktali kasalliklarda uchraydi. Oddiy til bilan aytganda, mana rasmda ko'rsatishlar, bunda terining qalinlashishi, qalinlashi, teri rangining to'qlashi, indeksiyalari aniq bo'lib ko'rinib qolishi kerak. Va oxirgi bir ikkilamchiligimiz vegetatsiya. Ko'payib tarqalish ma'nosida. Epidermis taraksiyon qavatining qalinlashi va derma so'rishma qavatining o'sib ketishiga natija. Bu da rasmga ko'rsatilgan qalinlashi va o'sib ketishini. Endi bu birlamchi, ikkilamchi morfologiya elementlarning paydo bo'lishida patofisiologik jarayonlarga bog'liq bo'ladi. Ulardan birinchisi defekt, ya'ni epidermis hudud qavati qalinlashdi. Diskretoz epidermis hujayralari keratinizatsiya jarayoniga erishadi. Parakeratoz
tugallanmagan muguzlanish natijasida muguz qavatida yadrolik hujayralar paydo bo'lishi va davlat qavatining tun aniqlanishi va sizlarga aytayotganimdek qutlanishga ikki qatlam hosil bo'lishi o'sha parakeratning sog'ligi. Akantoz transformat qavat hujayralarni ko'payib ta'minlash. Akantalizm transformat hujayralar orasida dushman tomonidan shikastlanish. Akantalizm esa o'sha transformat qavat hujayralar orasida dushman Yumurlik. Spangiz ise maltiki qavatın hücrelere sürekli gelişi ve düşmanlar büyük boşluklar payda oluşuyor. Vakular dediğim dinletesi ise maltiki qavat hücrelerin yadrosu etrafında vakular asıl bulup uların yadronun kinetik materyalini çekip çıkıp çıkarışı ve stopalarla içindeki sürekli hücrelerin alıp geçtiği. Kapilamatosunda teriminin gazal qavatın hücreler arasında Yerma soruşturma qavatın soruşlarını çözüp işi qavatlar geçişi. Granulyoz ise gazal qavat hücrelerini tıkayıp kalınlaştırdı. İdratsızlar, ötüderimiz var, yerma hücrelerini ibarat yanılaş uçuklar. Etidermalıyız ise, etiderimiz var, yerma arasında insan bilgilerini içinde sıfır etiderin boşluğuna fasıl boşluğunu çapıldı. İtibarımın içinde rahman,